Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sayyora ona siz bo'lasizmi? Ha. Kutilmagan qo'ng'iroq quvonch ulashamiz loyihasi boshlovchisi Sarvugul Xo'jaqulova bo'laman. Kuningiz xayrli bo'lsin. Sizni bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q. Birozgina qimmatli vaqtingizni olsam maylimi? Bemalol. Rahmat. Negadir siz bilan bog'lanishimiz juda ham qiyin bo'lib ketdi. Bugun hayotingizdagi eng go'zal kunlardan biri, ya'ni tavallud ayyomingiz ekan. Ushbu go'zal sana munosabati bilan sizni chin dildan muborakbod etamiz va mana shu quvonchli kunda siz uchun yaqinlaringiz tomonidan samimiyatga, mehrga to'la tilaklar, tabriklar yetib kelgan bizga. Sizni cheksiz qadrlab, bu kuningizga o'zgacha fayz qo'shishni, sizni xursand qilishni istagan mehribon aziz insoningiz kim bo'lishlari mumkin? O'ylab ko'rasizmi? Rahmat. Taxmin qilib ko'rasizmi, kimning nomidan siz bilan bog'lanib turibmiz? Bilmadim. Keling unda sizni qiynamasdan o'zim ayta qolaman. Albatta bu siz uchun juda ham qadrli bo'lgan mehribon aziz insoningiz, Allohning sizga bergan buyuk mo'jizasi, ne'mati bo'lgan musofirdagi o'g'lingiz Rizamat aka hamda suyukli keliningiz Charozxon opalar bo'lishadi. Ular sizni muborak 65 yoshingiz bilan qutlab yurakdan chiqqan eng samimiy tilaklarini biz orqali yo'llaganlar. Shuningdek, umr yo'ldoshingiz Xolbek bobo, o'g'illaringiz Elbek, Asfandiyor, Hakimjon akalar, qizlaringiz Charoz, Chamangul opalar, kelinlaringiz Qunduz, Nodira, Yulduz opalar va barcha nabirajonlaringiz ham sizni eng go'zal tilaklar bilan qutlab qolishgan. Agar ijozat bersangiz, vaqtingizni olmayotgan bo'lsam, ularning qalbdan yozilgan samimiy tilaklarini sizga yetkazsam maylimi? Mayli. Rahmat. Assalomu alaykum, duo qilib tinmaganimiz, mehribonimiz, chiroyli munisamiz onajonimiz, jonini farzandlari uchun fido qilishga tayyor bo'lgan jannat quyosh farishtamiz. Bosh egib sizga qancha tashakkurlar aytsak ham kam. Onajon, siz bizga o'zingizdagi bor mehrni berdingiz, sadoqatli va saodatli inson bo'lib mehr chashmangizdan suv ichirdingiz. Sizdan cheksiz minnatdormiz onajonim. Beg'ubor ko'nglingiz tub tubida joylashgan eng beg'ubor tilaklaringiz ushalsin. Yana bir bora tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Dunyo turguncha turing ilohim. Allohim omonat joningizni biz uchun asrasin. Yaratgan Robbim har bir qilayotgan yaxshi ishlaringizni xayrli qilsin. Sizga doim baxtlar yarashadi. Hamisha baxtiyor bo'ling. Biror marta dilingizni og'ritgan, xafa qilib sizni ranjitgan vaqtlarimiz bo'lsa bizni kechiring. Sizni hammamiz juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz. Ilohim sizdek misoli farishta ayolga ham takror va takror Makkatulloh tomon borib, hojijonalik sharaflari ila barchalarimizni duolaringiz bilan siylashlik nasib etsin. Har doim yonimizda bo'ling. Tavallud ayyomingiz yana bir bora muborak bo'lsin onajonim. Hech kimsa sizdayin bo'lolmas ekan. Ozordan naryoqqa o'tolmas ekan. To'g'risi, siz kabi sog'inmas ekan, mehrini minnatsiz bo'lishgan onam tunlarni o'tkazar orom bilmasdan, ne topsa yedirar o'zi yemasdan, yelib yuguradi toldim demasdan, mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Qorong'u kunlarim ortda qolganda, sevinar men uchun omad kulganda, Allohga shukr deb duo qilganda, mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Mendan yaqinlarim ketishganda jim, anglasam sizdayin yonmadi hech kim, yomonlar bag'rimni qilganda tilim, mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Taqdirning hukmiga ko'nib boramiz, goh ulovda, gohi piyoda yurib boramiz, kimlar kim ekanligini bilib boramiz, mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Taqdirning hukmiga ko'nib boramiz, goh ulovda, gohi piyoda yurib boramiz, kimlar kim ekanligini bilib boramiz, mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Gullar g'uncha ochar jannat bog'imda, nelar uchragaydir bilmam yo'limda, siz bo'ling eng go'zal baxtli chog'imda, mehrini minnatsiz bo'lishgan onam degan mana shunday ajoyib, beqiyos, bebaho satrlar ham aynan siz uchun hadya bo'lsin dilbandingiz tillaridan. Mana endi sizning ham ularga atalgan tilaklaringiz, duolaringiz, rahmatlaringiz bo'lsa bemalol yo'llashingiz mumkin. Rahmat qizimjon. Bolalarim baxtimga sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Hamisha yaxshilik kunlarini ko'rib yurishni Xudo menga nasib etsin. Hammasini yaxshi ko'raman. Ilohim umrlari ziyoda bo'lsin. Ilohim rohatlarini, kamoli baxtlarini ko'rib yuring. Doimo izzatda, hurmatda, ularning ehtiromida bo'lib yuring. Baxti u kamolini, rohatlarini ko'rib, eng yaxshi kunlarda yonlarida bo'lib, har bir yutuqlardan g'ururlanib, ortlaridan faxrlanib yurmoqlik sizga umringiz oxirigacha nasib etsin. Bizga ajratgan vaqtingiz uchun Omad. rahmat kattakon. Bizni tinglaganingiz uchun ham minnatdormiz. Tavallud ayyomingizni chiroyli, go'zal kayfiyatda o'tkazing. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Men sog'lik tilayman. Salomat bo'ling. Farzandlaringiz rohat. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Ketdim, gapirdim. Albatta bu quvonchdan, shodlikdan ekanligiga shubhamiz yo'q. Bizga ajratgan vaqtingiz uchun yana bir bora cheksiz rahmatlarimni izhor etaman. Salomat bo'ling. Rahmat. Dardlaringiz to'kib soching yayrasin dil, armonlarga to'lmasin hech ko'ngil. Omadimni hadya et qarang taqdir, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Ko'zlarimiz dardli yoshga to'lgan edi, dilda tashvish jonimizdan o'tgan edi. Yurak sho'rlik barchasiga ko'ngan edi, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Armonlarni eshigida zorlanishlar, muammolar girdobida xo'rlanishlar, ko'rib qo'ysin ko'ksim turtgan shum tanishlar. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Ko'kni tutib ketar edi nidoyingiz, ajinlarga yashiringan chiroyingiz. Ijobatin topib barcha duoyingiz, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Endi guldek kulib tursin yuzlaringiz, nurlar sochib yashnasin juft ko'zlaringiz. Xizmat qilar sizga o'g'il qizlaringiz, yaxshi kunlar mana keldi onam. Hammasi borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga.